Barcha o'zbek xonadonlarida taomdan so'ng duolar o'qilib, yuzga fotiha tortiladi. Islomda ayni duoning ahamiyati qanday? Va bu o'rinda o'qiladigan maxsus duolar bormi? Har bir taom yegandan so'ng Allohga hamd aytish, shukr keltirish ma'lum va mashhur hadislarda ta'kidlab aytilgan. Qaysi bir dasturxondan Allohga hamd aytilmay turilsa, xuddi cho'chqani go'shtini yoki harom urgan hayvonni go'shtini ustidan turilgandek bo'ladi degan ma'nodagi hadislar ham bor. Shuning uchun har bir banda taom yeyishni boshlaganda Bismillahir Rahmanir Rahimni aytib boshlamog'i va taom yeyishni tugatganda Allohga hamd aytishi, Allohga maqtov aytishi, shukr aytishi lozim bo'ladi. Bu shukrlarni demak hadisda kelgan ma'nolari bor. Ana shularni aytsa nihoyatda yaxshi bo'ladi. Hozir bizda odat bo'lgani arabcha lafzlar bilan alhamdulillahillazi at'amana va saqana va ja'alana minal muslimin deyiladi. Bizga taom bergan va ichimlik bergan va bizlarni musulmonlardan qilgan Allohga hamdlar bo'lsin degan ma'no. Shunga o'xshash yana hadislarda kelgan bir qancha duolar bor. Mana shu duolarni o'qib borilsa, taom yeganligini shukrini Allohga qilib borilsa, sunnatga muvofiq bo'ladi va yegan taomlarida xayr baraka ham bo'ladi. Albatta, bir ikki qator savolning javobida bu narsalarni batafsil aytishni imkoni yo'q. Mana hadis va hayot deb nomlangan kitoblarimiz silsilasida 19-chi juz taom va sharob kitobi deyiladi. Shunda taomlarni haloli qaysi yo haromi qaysi aytilishi bilan birga taomni tanovul qilish, dasturxonda o'tirish, uni tugatish odoblari islomiy madaniyatlari to'g'risida bir qancha hadislar sharh qilingan. Inshaalloh tinglovchilarimiz ham barcha mu'min musulmon birodarlarimiz, opa-singillarimiz ham bu narsalardan to'liq xabardor bo'lib, ularga amal qilib borishadi degan umiddamiz.